Жаҳонгир Отажонов президентликка номзодини қўймоқчи. Санъатни бутунлай тарк этгани маълум қилинган Жаҳонгир Отажонов ўзининг навбатдаги мурожаатида навбатдаги Ўзбекистон президенти сайловига ўз номзодини қўймоқчи эканини билдирди. 2021-йил март ойидан президент сайловларига тайёргарлик ва ҳаракатлар бошланади деган маънодаги гапларни ўқиб қолдим. Албатта, олдинда ҳам баъзи бир videolarimda bu haqda gapirib qo'yardim hazilga olib, lekin hech qachon o'zidan o'zi hazil qilinmaydi. Men ochiqdan ochiq aytaman, xudo xolasa meni ham prezident bo'lish niyatim bor va albatta bo'laman deb umid qilaman. Zotan Qur'oni Karimda kimki nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi deydi. Prezident bo'lishdan maqsadim shuki, o'zbek xalqiga, O'zbekistonga halol O'zbekistonni rivojlantirish uchun xizmat qilish niyatim. Albatta Alloh yana bir bor aytaman, Qur'onda aytgandek, inson nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi. Ya'ni men ham xudo xolisa prezident bo'laman va O'zbekistonni rivojlantiraman, xalqni gullab-yashnashiga erishaman. Albatta, bu gapim bilan men hozirgi kundagi davlat rahbarlariga hech qanaqa pretenziya qo'yotganim yo'q, qilishga haqqim ham yo'q zotan. Ular ham o'zini qo'lidan kelgancha harakatini qilishyapti. Bir narsaga erishish albatta oson bo'lmaydi. Hammasiga omad tilayman. Xudo xolasa yaqinda Toshkentga qaytaman. Hozir oilam bilan chet eldaman, dam olishda. Aytmoqchiligim, duo qilinglar, niyat qilinglar. Xudo xolasa bu yilgi prezident saylovlariga qatnashish uchun nima qilish kerak bo'lsa, men harakatini qilaman. Partiya qilish kerak bo'lsa, partiya qilaman. Nabodoki bu safar ham ulgurmasam, keyingi safar obязательно bo'laman inshaalloh. Alloh omad tilasin. Allohdan omad tilaylar. Menga uzr, sal noto'g'ri gapirdim. Duo qilinglar, aziz o'zbek xalqi, aziz xalqim, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'zim bilmagan yana bitta murojaatim, o'zim bilmagan anu halol, quvvat, bilimli yigitlar. Lekin o'zingizlardan bilib niyatni boshlasangizlar, Alloh taolo niyatingizga qarab bizani xudo xolisa topishtiradi bir-birimiz bilan. Zo'r qilib bitta komanda qilamiz, O'zbekistonni gullatib, yashnatib, mana shu O'rta Osiyodagi eng zo'r davlat qilamiz, xudo xolisa. Inshaalloh. Alloh hammaga omadini bersin. Hozirgi rahbarlarga ham omad tilayman, ishingizga rivoj, ustozlar, xudo xolisa orqangizdan kelamiz, yoramiz. Supermarketlarda antiqa tuxumlar sotilayotgani aytilmoqda. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligidan ushbu holat yuzasidan aniqlik kiritib berishlarini so'raymiz. Yangi tuxum chiqdi hozir. Sana yorimlikka. Supermarketda olingan bu tuxumlar ko'p ko'ramiz. Suvi qaynatganda yega rezinkaga o'xshab qolibdi. Bilmaysiz, qattiq tuxum qattan kelgan, yangi chiqqanmi? Qaysidan tosh sotilayotgan bir inson qayum haqida berilgan savolga qanday javob berdi? Bu ijodkor oyiga kerak bo'lsa, kerak bo'lsa yiliga juda ko'p seriallar chiqarish imkoniyati bor ekan va chiqarayotgan ekan. Uni saviyasi, saviyasizligi to'g'risida gapirayotganim yo'qman. Eng kamida 20 ta serial chiqarar ekan-da. O'sha ijodkor haqida, uni ijod uslubi haqida fikringiz yomon bo'lsa ham, yaxshi bo'lsa ham, qanday fikrlasiz shuni ayting, Ahad qayum. Kim? Ha, bo'ldi. Yo'q, Roskar band. Shoir bo'lgan aslida o'zi u. Ha, demak, umuman ma'lumotga ega emassiz bu haqda. Yo'q, bo'ldi, tushundim. Xo'p. Tezkor xabar. Tijorat banklarida dollarning kursi oshdi. Tijorat banklari bugundan valyuta sotish va sotib olish kurslarini yana ko'tardi. Ayrim banklar 1 AQSh dollarini 10550 so'mdan sotishni boshlagan. Deputatlar taksichilardan litsenziya so'ramaslikni taklif qildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining innovatsion rivojlanish, axborot siyosati va axborot texnologiyalari masalalari qo'mitasi tomonidan litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor etish tartib-taomillari to'g'risidagi qonun loyihasini ikkinchi o'qishga tayyorlashga bag'ishlangan fraksiyalar aro munozara o'tkazildi.
Unda O'zlidi fraksiyasi a'zosi Shuhrat Sharofiddinov ta'kidlashi shaxsiy avtotransportdan foydalangan holda yo'lovchi tashish xizmatini ko'rsatish orqali faoliyat yuritayotganlar ko'pchilikni tashkil etadi. U mazkur turdagi faoliyatni loyihada belgilangan amalga oshirilishi uchun litsenziya talab qilinadigan faoliyat turidan chiqarib, vakolatli organlarni xabardor qilish tartibida amalga oshiriladigan faoliyat turlari ro'yxatiga kiritishni, ya'ni taksi xizmatini ko'rsatayotgan tadbirkorlarga o'z faoliyatlarini qonuniy amalga oshirishlarida yengillik yaratishni ilgari surdi. Deputatga ko'ra, ushbu faoliyat turini bir ro'yxatdan ikkinchi ro'yxatga olinishi haydovchilar yo'lovchilarni shahar, shahar atrofida va shaharlar aro yengil avtomobillarda tashish uchun ruxsatnoma olish jarayonini yengillashtiradi va to'lov summasini adolatli belgilanishiga olib keladi. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlardagi qonun buzarlarga qarshi jiddiy chora ko'riladi. O'zbekistonda internet jahon axborot tarmog'i, shu jumladan ijtimoiy tarmoqlarda sodir etilayotgan huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish choralari takomillashtiriladi. Buning uchun normativ huquqiy hujjat loyihasi ishlab chiqiladi. Loyihada internet jahon axborot tarmog'ida, shu jumladan ijtimoiy tarmoqlarda sodir etilayotgan huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish va tegishli shaxslarni fosh etishga qaratilgan chora-tadbirlar nazarda tutiladi. 2021 yilning 1-aprelgacha tayyorlanishi lozim bo'lgan ushbu loyiha ijrosiga Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Oliy sud hamda tegishli vazirlik va idoralar mas'ul etib belgilangan. Sayyoh bloger tog'da muzlab vafot etdi. Kanadada 21 yoshli sayyoh bloger Nikki Danelli tog'da sayr qilish paytida vafot etgan. Hodisa o'tgan hafta oxirida mamlakat g'arbiy Britaniya Kolumbiyasi hududidagi Cypress bog'ida sodir bo'lgan. Qiz yolg'iz o'zi toqqa chiqib ketgan, adashgan va qaytib kela olmagan. Danelli tik qiyalikdan topilgan. Qiz qutqaruv bazasiga olib borilgan va u yerda shifokorlar uning o'lganini ma'lum qilgan. Mahalliy hokimiyat ma'lumotlariga ko'ra yo'qolgan bloger tanishini yordamga chaqirgan. Shundan keyin u bilan aloqa yo'qolgan. Shu bilan birga qutqaruv xizmati vakili Danelli tanishiga emas, qutqaruv xizmatiga qo'ng'iroq qilganida uni oldinroq topish imkoni bo'lishini qayd etgan. Danelli yolg'iz sayohat qilishni xush ko'rgan. Milliarder va supermodelning 24 yoshli o'g'li o'lik holda topildi. Milliarder Peter Brandt va supermodel Stefani Seymourning o'g'li 24 yoshli Gary Brandt giyohvandlikdan vafot etgan. Yigit 17 yanvar kuni giyohvandlikdan davolanish uchun reabilitatsiya klinikasiga yuborilishdan bir necha kun oldin o'lik holda topildi. Halokatli dard uni juda erta hayotdan olib ketdi. Biz qayg'udamiz. U shu yoshida ko'pgina yutuqlarga erishdi. Tirik bo'lganida yana qanday yutuqlarga erishishi mumkinligini endi hech qachon bila olmaymiz, deyishdi qarindoshlari. Reabilitatsiya markazdan qaytgach, Gary otasiga tegishli bo'lgan jurnalda ishlamoqchi edi. Gary Brandt manekenchi bo'lib ishlagan, moda namoyishlarida qatnashgan, jurnal uchun suratlarga tushgan, brendlar bilan hamkorlik qilgan. U shuningdek akasi bilan birgalikda dekorativ kosmetik vositalarini ishlab chiqargan edi. Birlashgan Arab Amirligida noodatiy pushtikul topildi. Birlashgan Arab Amirligida yangi noyob tabiiy belgi pushtikul topildi. G'ayrioddiy suv rangiga ega bo'lgan ko'lni mahalliy 19 yoshli talaba Ammar Al-Farsi topgan. U dronni ishga tushirgan va Rasul Xayma Amirligining Al-Rams hududida suratga ola boshlagan. Pushti suv bilan qoplangan ko'lning rasmlari eni 10 metr va uzunligi 40 metr, qirg'oqdan 100 metr narida, Saraya orollarida olingan. Noyob fotosuratlar tezda ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Noyob rangli ko'l suvi bir hujayrali suv o'tlari va sho'r suvda ko'payadigan galobakteriyalar tufayli pushti rangga ega bo'ladi. Ular karotenoid qizil pigmentlarni ajratib chiqaradi. Ras Al-Xayma atrof muhitni rivojlantirish bo'yicha bosh direktori doktor Seyf Al-Gayz shunday dedi. Qizil suv o'tlarining ko'payishi sababli suv pushti rangga aylanib bormoqda. Bu yerda 4000 dan ortiq suv o'tlari turi mavjud. Uning qo'shimcha qilishicha, suvda rang o'zgarishi uchun haqiqiy sabablarni aniqlash uchun laboratoriyada ko'l suvidagi namunalar to'planishi va tahlil qilinishi kerak.